Socially Design Academy. Assalomu alaykum hammaga. O'tgan darsimizda biz wireframe tugatgan edik. Endigi UI dizaynni qilib chiqishni boshlaymiz. Demak, boshladik. Shundoq ko'paya olmayman. Men yangidan yana bitta wireframe yaratib olaman. 1920 ga 1080. Hop, layout griddan kolumnga qo'yaman. Hop, bu 12 count scratch dan centerga o'tkazaman. Hop, 128 kenglikda va gadlar 24 da. Hop, ana endi men layoutni rangini qizil emas, ko'k rangni beraman. Chunki qizil rang sal chalg'itadi. Hop, demak boshladik. Shundoq men buni kopiya qilaman. Kopiya qilib, mana shu wireframe'ni belgilasam, paste qilib, o'sha holatga, o'sha joyga tushib keladi. Hop, demak, ranglarni berishni boshlaymiz va frame'ga rang beraman. Hop, frame'ni rangi mana bundan urib olaman. Kodni mana bu yerdan ko'rishinglar mumkin. Hop, keyingisi mana shu navigationni gruppadan chiqaraman. Ana endi mana shu orqa fondagi ranglarni to'g'rilayman. Demak, bu bizda oq bo'ladi. Demak, shadow ham bo'ladi. Shadowimiz Y anaqa piksel. Xo'sh, 8% rangi va qora emas, sal to'qroq ko'k rangli bo'ladi. Blurimiz 44 pikselli blur bo'ladi. Hop. Demak, men buni sal yana 8% ga qaytaraman. Mana shunday holatda bo'ladi. Hop, keyingisi mana bularga logoga bitta rang berib ketamiz. Xo'sh, bitta namunaga qarab olaman. Demak, sariq, qizil, siyoh rangda. Hop. I harfini bosaman, ya'ni I harfini bosaman, unda pipetga chiqarib beradi. Shuni ustiga bossam, rangidan urib beradi. Mana shunday holatda, keyin bunda ham xuddi shunday rangidan urib olaman. Bularda ham xuddi shunday. Hop, ana endi buni rangi bizda ko'k bo'ladi. Shunday. Hop, bu yerda esa bizga ikonkalar kerak bo'ladi. Qayerdan olamiz desa, men Chrome'ni ochib turib, remixicon.com saytiga kiramiz. O'sha yerdan ikonlarni tanlaymiz. Hop, bizga LinkedIn kerak bo'ladi. Mana shu box holatidagi olib olaman. Shuni paste qilib turib, mana shu rangidan urib olaman. Hop, keyingisi Facebook va Instagram kerak bo'lar ekan. Bu yerda yana Facebook doirasini olaman. Paste qildim. Bunda ham xuddi shunday. Hop, bunga o'tish kerak edi aslida. Shunday holatda. Xo'sh, oxirgisi Instagram. Shuni kopiya qilaman. Hop, kopiya qaysi
dasturlarda bo'ladi: Sketch, Figma, XD, Illustrator, Affinity Photo dasturlarda shunda kopiya va paste qilsanglar bo'ladi. Qolgan anaqalarga bo'lmaydi, dasturlarga bo'lmaydi. Ana endi plan joylashtirib chiqamiz. 30 ekan. Bilan udaydi qilib turib. Bunda ham xuddi shunday. Xo'sh, aytgancha biz hozir header qismini yasab o'tamiz. Men buni sal uzaytiraman. Taxminan shunday. Hop, keyin men bu ikkitasini kopiya qilib turib bu yoqqa joylashtiraman. Hop, buni rangi bizda kul rang bo'ladi. A8 rangda. Bu esa bizda mana bu to'q ko'k rangda bo'ladi. Mana bu qismi esa bizda adashmasam siyoh rang edi. Siyoh rangni qo'yib olaman. Xuddi shunday. Keyin mana bunaqa kichkinagina illyustratsiyalar ham qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hop, bu hozir mana natijadan ko'rsanglar bo'ladi. Demak, mashina olamiz. Taxminan bir sal kichaytiraman. Bu yoqda turadi. Pastda turishi kerak. Hop, e'tibor bersanglar, men bu navigation qismiga men blur berganman. Demak, bunga ham berib o'taman. Hop, men bu rectangle belgiladim va plusni bosaman. Bu yerdan men background blurni tanlayman. Background blurimiz hop, blurni o'zi 28% bo'lishi kerak. Tak. Buni opacity'ga 40%. Xo'sh. Yo'q, uzr, bunga emas. Men bu fill holatiga berishim kerak bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. Qanday nimadir hosil bo'ldi. Hop. Strokni yoqaman. Xo'sh, men bu qalinligi 4 piksel, center emas, outside bo'ladi. Buni rangi esa oppoq. Buni esa strokni 60% beraman. Shunday natija hosil bo'ldi. Hop, keyingilarni ham qo'yib chiqamiz. Ranglari ko'k, siyoh rang, sariq, qizil. Bu ko'k rangda, bu siyoh rang bo'lsa, bu sariq, bu esa ko'k
qizil degani. Taxminan shunday. Bitta ko'rib chiqamiz. Sal ozgina farq qilyapti-yu. Bir-biriga o'xshash shart emas. Xo'p, men bu filtr qismini kopiya qilaman. Bu yoqqa olib o'taman. Xo'sh. Buni esa ungroup qilaman. Xo'p, men bu radiusni bo'laman. Yaqinlashtirsanglar ko'rinadi. Uzoqlashtirsanglar, mana buni belgilab uzoqlashtirsanglar ko'rinmaydi, yaqinlashtirsanglar ko'rinadi. Xuddi shunday holat. Buni rangi adashmasam oq rangda. Oq rang beraman, strokni yoqib turib. Hop, buni rangini mana bu sal och, ko'k rang beraman. Ups, hozir oq, bu esa mana shunday. Hop, buni ranglari mana shunday holatda bo'ladi. Hop. Mana bu chiziqchalar ham xuddi mana bu och ko'kka beraman. Bunisini ham va buni ham bitta gruppadan chiqarib qo'yaman. Hop, o'lchamini bitta ko'rib olamiz. 12. Juda yaxshi. Hop, mana bu qorani olib turib ko'k rang beraman. Xuddi shunday. Hop, buni ham bitta gruppadan chiqaraman. Bu yerga esa search ikonkasi kerak bo'ladi. Search icon. Hop, men buni olib olaman. Buni ham oq qilib qo'yaman. Hop, masofasi 10 piksel ekan. Buni ham xuddi shunday masofasi 10 piksel bo'lishi kerak. Hop. Men ikonkani sal tepaga ko'taraman, chunki bu bilan buni o'rtada turmaydi. Shundoq o'rtada turmagandek hisoblanyapti. O'shaning uchun sal tepaga ko'taraman. Shunday holatda. Endi umumiy gruppaga olib qo'yaman. Hop. Menimcha dizaynimiz, UI dizaynimiz tayyor bo'ldi. Keyingi darslarimizda qolgan qismlarni ham yasashni o'rganib ketamiz. Xayr, salomat bo'linglar.